Joylarda ichki ishlar idoralari xodimlarining tezkorlik bilan faoliyat olib borishlarini ta'minlash maqsadida zarur sharoitlar yaratilyapti. Surxondaryo viloyatida xavfsiz turizm binosi hamda Farg'ona viloyati Furqat tumanida ichki ishlar binolari foydalanishga topshirildi. Surxondaryo viloyatida xorijlik mehmonlar va sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash, xodimlarga qulaylik yaratish maqsadida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi binosi foydalanishga topshirildi. Boshqarma xodimlariga transport vositalari ham ajratildi. Ta'kidlash joizki, ushbu boshqarmaning tashkil etilishi sayyohlar oqimining oshishi bilan bir qatorda xalqaro reytinglarda O'zbekistonni tashrif uchun xavfsiz hudud sifatida o'rnini yuqoriga ko'tarilishiga xizmat qilmoqda. Yangi binoda zamonaviy axborot texnologiyalari imkoniyatidan keng foydalanish nafaqat sayyohlar xavfsizligini ta'minlash, balki turistik obyektlar qo'riqlanishini ham kuzatib borish imkonini bermoqda. Bu bizning situatsion markaz bo'lib, bu yerda shu viloyatimiz miqyosiga aeroportlar, temir yo'l vokzallari, bekatlar hamda sayyohlarning kirib kelishidan to viloyat miqyosida qaysi mehmonxonaga joylashishi, qaysi obyektlarga borib sayohatlar uyushtirib, viloyat miqyosidan chiqib ketgunga qadar bo'layotgan jarayonlarda xodimlarimiz tomonidan kuzatib, nazorati olib turiladi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlangan mazkur binolarning foydalanishga topshirilishi, ichki ishlar organlari xodimlarining tezkorlik bilan harakat qilishlari, xizmat ko'rsatish sifati va darajasini yaxshilash imkonini beradi. Joylarda soha xodimlarining tezkorlik bilan faoliyat olib borishlarini ta'minlash, ichki ishlar bo'linmalarini aholiga yaqinlashtirish, ularga shart-sharoit yaratib, moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida Farg'ona viloyati Furqat tumani ichki ishlar bo'limining yangi binosi foydalanishga topshirildi. 3 qavatdan iborat bo'lib 45 ta xizmat xonasi mavjud. Mehmonlar binoda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar.